UTTS paraşütü açıldı. Onun yortudan ıslıklıktan himoya qabığı koyup yuvarıldı. Satının ilk görünüşü. Hali şu vaxt geçe Mars'ını hiç kim bunda tomosha qilgani yok. Mars gezer Perseverance satga yakınlaşarken çang ko'tariladi. Olimlarga ko'ra, Marsdan yuborilgan suratlar odamzod uchun qizil sayyorani o'ta yaqindan ko'rish imkonini yaratdi. That image and the details mayda chuyda qismlarigacha ko'rsatadigan bu rasmlar mashaqqatli mehnat mevasidir. Siz Mars sathidasiz. Ustida o'tiribsiz. Suratning chap va o'ng tomonida yerdan ko'tarilgan chang tuzog'i ko'rinadi. Qo'nish sathida Perseverance ning soyasi yaqqol ko'rinadi. Uning g'ildiragiga nazar solgan mutaxassislar hayron qoldilar. We'll be looking forward in the coming weeks and months as our instruments get checked out. Keyingi haftalar va oylarda biz bu toshlarni sinchiklab o'rganishga harakat qilamiz. G'ildirak yonidagi toshda siz ko'p teshik va yoriqlarni ko'rasiz. Olimlar bular nima bo'lishi mumkin deb qiziqishyapti. Mars kezar 2 yillik tadqiqotini boshladi. Uning asosiy maqsadi hayot izlarini qidirish. Perseverance Jozera krateri degan joyga qo'ndirildi. Bir zamonlar bu yerda katta ko'l bo'lgan. Unga quyilgan va chiqqan daryolar bo'lgan. Bu qirmizi joy esa yaxshi saqlangan daryo o'zi. U yerda mayda jonivorlar yashagan bo'lishi mumkin. Mirixkezar mashaqqatli parvozdan omon qoldi. U o'q tezligida uchdi, o'ta tez parashyut bilan qo'ndirildi. Keyingi kunlarda mirixkezar asboblari ishga tushiriladi va undan biz yanada ko'p foto va videolarni qabul qilib olamiz. So'ng u o'zining sayyorasini tadqiq etishni boshlaydi.